konuk koşunuyu başka kol bilememdeki kursada degenler barmağını tişlep otursun. Ben acıraşken farzandım ben gel. Ne için yaşadınız? Bir yıl yaşadı. Çünkü reumatizm olup ayakları şişip kalgandı, yürü olmazdı. Şunu apçilep uzun katta kalgama. Hali geçeyim, kucaklaşıp onam deydi. Yakın bir tabiyle acıraşıp ettim. Yaş görgen için de verdim ben. O ne kuttum ben ona. De bu sebep mazdur. Belki başka yem sebep vardır ha oğlum. Yok. Bir şey yok mu? Bizden orta hal yaşayanımız ki. Ulan boy hanadan buluş geldik için. Baba da baktı Yusuf kalıp diyem dedi. Sulugun öyle ne diyem bize. Yedinci adam sıkar mı ki ot ki? Ha, uy var. Doğru yaptı. Ne bitme kızlar mı yürümezse mi bilmezsem bunu. Ulan şu ki muhtaç mıydı? Vay bu sen. 8-10 yaşla katta bu sene hürmet kılardım. Ne meledi? Çünkü... Gel pizza karanına yürek taza kızı kendisi de. Şükür etken yokşayım mı? Şükür etken yokşayım mı? Hazır hep kayıt gitme. Ana. Sizgi bir yemez şimdi ikide yap solcu. O zaman baktım açılıp kesti. Ola yem tavsiye kılam mı? Tağa canısı kapı bu men. Bu yaman iş kılgen yok. Da kalısı baktı açıladı. Oylamazdan kele veriler. Halal insanlar halkını kuzge tıkkara ola digenler için bu masken. Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Umrning o'zi juda ham qisqa. Siz esa uni birovning hayotini muhokama qilish yoki bo'lmasam, uni taftish qilish uchun kelmagansiz-ku, to'g'rimi? Demak, xuddi mana shunday bir mushohadali va falsafiy bugungi aytiladigan so'zlarimizni nega aytganimizni dastur so'ngida bilib olasiz. Biz esa bugungi taqdirlar va albatta baxt va oila qurish yo'ldagi faoliyatimizni boshlaymiz. Demak, biz bilan birga qoling. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Kechangiz xayrli bo'lsin, qadr baland qadrdonlarim. Assalomu alaykum. Bizi tomosha qilib o'tirgan aziz tomoshabinlar. Bayram damda ulug' roza Ramazon kunlarida iftor dasturxonlari atrofida chiroyli duolar qilayotganda sizdan o'tinib so'raymiz. Ayting ilohim, ona O'zbekistonimizda mana shu yor-yor dasturida qurilayotgan oilalar hech ham tarqalmasin va ularning soni ko'paysin va mamlakatimizda dunyolarga o'rnak bo'la oladigan ibratli yaxshi oilalar ilohim ko'paysin. Azizlar, xuddi mana shunday yaxshi tilaklar bilan biz bugungi dasturimizni boshlaymiz va hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Har galgidek Berita tekstil mahsulotlariga va albatta OMS oshxona jihozlari to'plamiga, shuningdek Validam liboslar do'koniga-yu va albatta ko'rinish uchun professional stilist Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Asqarov Denizbek 1985-yil 36 yoshda Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida dunyoga kelgan. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, farzandsizlik sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hozirgi kunda tekstilda yuk tashuvchi bo'lib ishlaydi. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Birdan bir istagi farzandli bo'lib, o'z farzandlaridan ota degan so'zni eshitish. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Denizbek, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Farg'ona viloyatini? Qo'qon shahar. Aha, Qo'qondan-a. Deniz, ismingizni kim qo'ygan? Dadamlar qo'yishgan, ayamlar qo'ygan. Ayam rus, dadam turkmenskiy. Xo'p, yaxshi. Denizjon, nima qilib oila qurgandan keyin ajrashdingiz endi? Ota-onangiz bilan ajrashmagan-ku? Yo'q, ota-onam ajrashmagan. Xo'sh, siz nimaga ajrashmayapsiz endi? Endi men ajrashganimga farzand bo'lmagan. Necha yil yashadingiz? Bir yil yashadi. Ha, bir yilda farzand bo'lmasligi mumkin-ku? Bir yil bo'lmagan farzand. Bundan ketib qolishdi. U ketib qoldimi? Siz yashardingiz, a? Ha, keyin ajrashdik. Nechta farzand sizlar oilada? Ikkita o'g'il biz. Ha, okay, siz bolalar bormi? Ukam bor. Uka uylanmagan ham? Ukam uylangan. Bolasi farzandi bu. Ha. Chidab yashasa sizda ham bo'lardi farzand. Endi bitta bu sabab emasdir, balki boshqa ham sabab bordir, ha, bolam? Yo'q, o'sha. Bitta shu bir yil ichida bolam bo'lmadi deb ketib qoldim u ayol. Boshqasiga tegdimi? Boshqasiga tegdi. Farzandli bo'ldi. Farzandli bo'lib Rossiyaga ketgan. Necha yil bo'ldi ajrashganingizga?
Ha, mana bir yil bo'ldi ajrashganimizga. Bir yil? Kecha uylandingiz ya? 2018'da uylangansiz. Demak, bu agar 4 yil oldin bo'ladigan bo'lsa 32 yoshda. 32 yoshlarda uylangan ekansiz-da endi. 32 yoshda. Xo'sh, kim ajrashdingiz shu bilan? Masalan, 1 yilda, 2 yilda ham farzand bo'lmasligi mumkin-da, keyin bo'lib ketishi mumkin. Demak, sizlarda o'zbekcha sabr bo'lmagan ekan-da. Azgini kutish kerak edi. Yoki sen bir sabır bulgansın yok yerin bir sabır bulgansın. Bu etuvatı yok yaşayman desem hatunum ketip kaldı. Başkası gelgeyem deyip de tutup diyem. 5-6 yıl ha ya indi bu. Bu kelim Farg'onalik mi? Bunda ayıp masda. Kokon. Kokondan bas Toshkent mi? Toshkent mi? Krasnogorskiden. Sevişip durmuş kurdu değil ama. Didom'da yürgendi. Didom'daki mi? Ha. Yani Didom'daki bolla birden bolla bu mi kozanı mı kılamandı. Hol kadı. Ha şunaka. Çünkü uzu kıynalıp uzgan diye. Yine bolla kuruşu harliydi de. Keçi gidip tersi itvattı. Yerlini bordum dedi. Menge bolla bir erişmedi dedi. Çünkü ergi timegenim uçun. Uzum Didom'da uzganman dedi. Bolla halavattı dedi. Er bu mesela mail farzan. Uşunaka diye. Uşan için sabır çıdamagan ayolisi. Bunu yam ayıblamayımız mail, baktlı olsun. Hop, ota-onangiz hayatları yaxşı yaşadı mı? Ha, yaxşı. Yaxşı mı? Yaxşı. Hiç uruş cancarlar, başkalar yok. Yok. Ha, yaxşı. Ailede cami neşte adamsızlar yandı? Camide 5'ti. 5'ti? Cihanım bile 6'ti. Yok yok, ailede. Ota-onangiz neşte farzandı bu? İkti eken. İkti farzandı biz, öyledi bizi. İkti farzandı. Fakat ukayız var, basız. Ha, ukasining xotini bor, bitta bolasi bor. Ha, yaxshi. Oltti deyapti. Yaxshi. Demak, hammasi aniq. Aniq, aniq. Biz esa Denisbekning yonlariga yana bir kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. Demak, bugun kuyovlikka nomzodlarimiz 2 nafar ekan. Marhamat, keling. Jon Rajabov 1990-yil 32 yoshda Quyi Chirchiq tumanida dunyoga kelgan. Husanjonning so'zlariga ko'ra, yaxshi niyat bilan oila quradi, biroq kelin bola bokira chiqmaganligi sabab u bilan ajrashgan. Hozirgi kunda obodonlashtirish boshqarmasida faoliyat yuritadi. Vafosiz yor boshqaga ham vafo qilmaydi. Vafodorlik xislati har kimga ham berilmaydi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i sadoqatli, oilasini hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Husanjon, yaxshi keldingizmi? Toshkent viloyatini? Quyichirchiq. Mikrofonga da endi. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidan bo'laman. Quyichirchiqdan. Birinchi marotaba kelishingizmi? Ha, birinchi marta keldim. Husanjon, avvalambor sababini so'raymaymiz, ajrashganida ota-onangiz haqida bizga gapiring. Dadam odam qaytib ketgan, onam bor hozir. Uyda 10 kishimiz. 10 kishi. 10 farzand. 10 ta farzandimizda. Aha. Yakın marta uyram ajrashib ketdim. Siz mi? Sababi? Birinchi qiz bola olib chiqmadi. Lekin yashir, men yaxshi ko'rardim buni. 2 yil birga yurdim, lekin indamadim. Indamay qoldim. Qiz bola olib chiqmadi. Boshqasi bilan bo'lib ketdi keyin. Yaxshi ko'rgancha indamadim men. O'nday kutdim men uni. Mana kutibsiz, xo'p, turmush quribsiz. Keyin yana nimaga ajrashdingiz? U ko'cha ko'rgan qizda o'zi. Ha, ha. Shunaqa-da o'zi. Yo'q, ko'cha ko'rganligini bilmagansiz-ku. 10 yıl yürüp. Ben kızlarımı yürümesem, bilmesem bunu. Yani hassız yetmezsiz ki 2 yıl yürüdüm, yani onu al payladım, turmuşka çıktı diye o saf yemesiydi, taze yemesiydi duvasız. Keçirse bolardı diye, misal için şunu. Keçir ama gel... Ben yaş görgen için indemedim değil mi onunla? İndemediyiz, yaşadıyız. Yaşadım. Yani ne demek acıraldıyız? Aytibdi ko. Keyin kino boshqacha kino ketdi. Keyin bu yerda boshqacha gap ketyapti. Keyin yana 2 yil yurib, 10 oy poylasa-da, shalkam 3 yil ichida o'q qiz badnom bo'lgan. Yana uylanibdi. Yashayotganda xiyonat qildi. Yo'q, birashab yurib xiyonat qildi. Sen gapirayapti ku. Yo, shu birinchisi. Menga xiyonat kechirmayman dedim-da, xiyonat qildim menga. Men kechirmadim qaytib. Demak, qarang, uni nopokligini ham kechiribdi, yashabdi, yashagandan keyin yana bunga xiyonat qildi. Endi uni kechirib bo'lmaydi. Uni kechirib bo'lmaydi. Demak, to'g'ri. Turmushga chiqmasdan oldin xiyonat qilgan u. Xiyonat qilgan. Bo'lgan. Uni kechirdim deyapti. Uni kechirgan bu. Yashadim. Yana yaxshi ko'rganim uchun deyapti, 2 yil 10 oy yashadim deyapti To'xtamurod aka. Lekin keyin yana xiyonat qilganiga kechira olmadim. Kechira olmaydi. To'g'ri endi. Keyingisi o'ylanganingizchi? Ruhiy kasallikda shu. Ha, ruhiy kasallik. Doktordan o'tmadingizmi? Fidiyodan o'tmadingizmi?
doktor. Oşan için de doktorla unutmadan sonra kasar. Millet. Özbek. Özbek. İki matiyen baktı kulmaptı da Hasan. Hasan'ı Hasan'ı kattı. Hasan üyde o. Uylengen mi yakışın? Uylengen iki de kız var. Ailesi yakışı ha. Sizge açınat di u kevolat di endi. Akam balandı. Akam Hasan'a. Ha. Hoş Hasancan. Şu taqdiringizni shunaqa bo'lishiga nima deb o'ylaysiz? Mana Hasanniki o'xshab ketganda, endi, to'g'rimi? Sizda sal bir uyoq bu yoq bo'lyapti-da. Shundan bir o'zingiz hikmat izladingizmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zingiz bir biron kishini bir dilini ortib qo'ymaganmi sukajonim? Hech kim dilini ortmaganman men. Ota-ona bor. Adashib ketdim, deyman. Ayim bor bitta. Yuvash ayim. Yuvash. Ikki marta adashib ketdim men. Mayli, ilohim uchinchisi o'xshasin endi. Uchinchisida adashmay. Uchinchisi ilohim o'xshasin. Bola yo'q a? Bola yo'q. Aha. Shu yor-yorga kelib to'g'ri qilgansiz. Husanjon. Ota-onangiz yaxshi yashaganlar a o'zi. Hasan ham hayotiga havasingiz keladimi? Havasim keladi. Yashayim keladi, chunki vatan qiladigan qiz topmayapman-da men. Hozir onangiz bilan kim yashaydi? Men yashayapman. Hozir 10 tamiz hozir oiladan. Yo'q, o'ntalar hammasi uylangan, chiqib ketgan. Uylar joylashib ketgan, ukalarim bor orqamda. Ukam bor, abcham bor uyda hozir. Turmushga chiqmagan, uylanmagan. Eri qaytib ketdi. Shuncha yil. Eri qaytib ketdi. Otangiz qaytib ketdi. Nima olib kelmadingiz uni? Uyaldim, o'zim keldim. Nimasiga uyaladi? Birga kelsanglar, uni ham, buni ham. Hozir Husanjon, hozir siz borsiz, Hasan bor. Aka-ukalar shu bor chog'ida shuni olib kelish kerak edi-da. Keyin galgavada bering bizga olib keling. Eng dunyoda katta savobni olgan bo'lasiz. Opchayiz, bolasi ham bormi? Balasi bor. Endi qarangda, bu uyatli ishmasda Husanjon. Nima uchun unaqa deyapman? Kuni kecha mana 20 yoshli o'g'lon onasini olib keldi. Ko'rdingizmi? Otasi doim icharkanda, onasini doim urarkan, shu uyni ikkiga bo'lib, bu yog'iga o'ylanibdi-da. Bu o'g'il-ku. Unga alam qilib ketgan. Onasi to'rt muchasi sog', omon. Lekin onasini doim haqorat qilib, uni mensimasdan farzandlarini ko'z oldida ikkinchisiga o'ylangan ekanda. Qarang, shu bola olib keldi onasini. Sizni singlingizda bu endi, jigaringiz, a? To'g'ri. Sulton suyagini xor qilmas, sizdan iltimos, u qiz xor bo'lib qolmasligi uchun ham. Masalan, mana siz bular hammani hech kim dunyoga bog'lab qo'ygan emas-da. Tushunyapsizmi? To'g'ri. Uni hozir necha yosh hozir singlingiz? Abcham bo'ladi-ku. Opachangiz necha yosh? Yaşı 40 dedi diye. Siz bana 32 yaş eken, siz 40 yaş mı? 40 yaş mı? Ne işte bolası var? Bir kızı erge tip getez, bir balası üyde hazır. İki de farzan. İki de farzan dubara edin. Bitti kızı erge tip getti. Ha, tip getti mi? Hı. Şimdi karende, hızı kapırsam yığılabı var hemen. Ne ki özüm temen. Mesela ben bana şu ilha mukamı özüm kurtarıp katta kılgen ben de. Hı. Çünkü reumatizm bulup oyağları şişip kalgendi, yorulmazdı. Shuni opichlab o'zim katta qilganman. Haligacha ham quchoqlashib onam deydi. Tug'ilgan kunlarimda mashinalar sovg'a qildi-da, ona jonimga deb. Buni ko'pchilik bilishadi. Sizni ham mana shu opangiz ko'tarib katta qilgandir. Meni katta qilgani. Ana. Nimaga olib kelmadingiz? Axir u sizni onangiz o'rinda-ku. Keyin keladi. Siz berasiz. Olib keladi. Albatta olib keling, Husanjon. Dunyodagi katta savobni olmoqchimisiz? Unda olib keling albatta. Mana qarang so'z berdingiz. Shu bugun xudo xolisa sizga atagani bor xudoyimmi. Husanjon, bilasiz nima uchun? Chunki siz so'z berdingiz-da, hozir o'zida ketdi. Duolar ijobat bo'ldi, opasini olib kelaman dedi. Shuni o'zi ham juda katta savobga yozilgan bo'lsin ilohim. To'xtamadi kelmadi demoqchi. Husanboyga bitta savol bor edi. Ha. 10 kishi yashaymiz deding hovlida, ha? Hovlida yashaysizlarmi? Hasan ham o'sha yerda turadi. Mavoda uylansang, alohida uying bor yashashga. Yo, o'sha katta qozonda yashayverasan bor. Xudo xolisa chiqib ketamiz. Yo'q, uy bormi yo'qmi? Shu yerda uyim, ota-onam yashayman da hozir. Birga? Ha, birga. Yo'q, 10 ta odam bitta joyda yashamaydi bular. Hozir bitta kim bilan yashaydi? Hammasi chiqib ketgan. Kim hozir yashaydi o'sha uyda? Ukam bor, jiyanlarim bor. Yo'q, hozir ukangiz. Ota ham bormi? Yo'q, ayol. Jiyanlarim, akam bor, ukam bor. Akam deyishdim. Ha. A bir 6 ta odam, 7 ta odam yashaysizlar, ha? Ha, shunaqa. Uy joy ko'pmi? Yo'q, men savol berganimiz sababi bu 6-7 odam yashasa, mavoda baxt yusuf qolibdi ham deb shu bugun o'ylanadigan bo'lsa, 7-chi odam sig'amikan o'tga? Ha, uy bor, deymi, to'g'ri gap. Sig'dirishamikan, chiqishtirishamikan degan savol bor-da. Ertaga keyin ular chiqishtirmasa,
yaşayan cahin kayın bulmasa keyin kinar kalasın diyor ki. Sıhhat sıhhatım. Özünüzü alakalı uylansayız, uyuz cahiz var. Yok, ana siz hazır şunu dostu yapacağım, bizi yapacağım. Ha. Yok, uy. Yok, vardı mı? Hafta vardı ki. Turadı, keyinçalik, Kuda halası dedi. Ha, Kuda halası da. Tamkur yaptı hadi. 5 kanal tamkur yaptı. Ha, yaşayın. 5 kanı? Ha. Doktor vardı ki, hasarlı kusarını hiç kaçan taşap koymaydı. E, doğru yok. Kuda halası indi bugün anasını karab, opası karab, kusan kalp gitken. Ne, ayımla karab kap gittim. Ana. Kuda halası yigit malı yerde. Yakın kullar içi de tezgine çıkıp gitesiz. Kuda halası. Hala yakışı buladı. Uy, kur, asasiyesi bor ekan joy. Yo, 5 kanal yukunu kurvanmandı vattı yuk. Kuradı, kuda halası. Buladı hamas. Hoş. Azizler, bu masam Denis'ni hayatı hem, Husan'ni hayatı hem bizge oynadı gravşan buldu. Şimdi ise biz kelinlikke namzatlarımızı çakıramız. Merhamet keliler. Nargizaxon Said Azimova 1984-yil 38 yoshda Toshkent viloyati Qibray tumanidan oilaviy muammolar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 11 yoshli qiz farzandi bor. Hozirgi kunda o'z xonadonida qandolat mahsulotlarini pishirib do'konlarga topshiradi. Nargizaxon 45 yoshgacha bo'lgan, ota-onasini hurmat qiladigan, farzandiga mehr beradigan mas'uliyatli inson bilan oila qurishni niyat qilmoqda. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchim yapsalami? Nargizaxon, yaxshi keldingizmi qiz? Rahmat. Toshkent viloyatini? Qibray tumanidan. Qibraydan siz. Nargizaxon, farzandingiz bormi? Farzandim bor, bir qizim, 11 yoshda. 11 yoshda. Shunday chiroyli ayol necha yil yashadingizmi? 3 yil yashadik. Biz o'rta hol yashaganimizga ular boy xonadan bo'lishganligi uchun to'g'risini aytsam, mensishmagandek. Yo, mensimasa ham oldi-yu sizni misol uchun. Yashayman dedi, 3 yil yashadi. O'rtoqligingizni bilib oldi-de ular, to'g'rimi? 3 yil ichida ancha-muncha o'rganib ketganmi deysiz o'zi? O'rganib qoldim ancha. Yoki hech bir hazm qila olmadingizmi siz? Hozir hayajonlanib gapiraolmayman. Hayajonlanmang, Nargiza. Boyroq xonadonga tushgan bo'lsangiz ham, o'zingizning mehnatingiz bilan, sarf-sarishtaligingiz bilan darhol olib ketasiz-da o'sha xonadonni. To'g'ri. Nimangizdan ayb topishdi qizim? Tug'ilgan kunlarda, to'y hashamlarda, bayramlarda shu oldi-berdi sovg'alarimiz kamchilik keltirgan. Shuni olib keldimi ota-onang? Ular shunga muhtojmidi? Voy bo'lsa. Ular to'g'risini aytsam, qaynonamlar rahmatli yoqtirmasdan kelin qilganlar, chunki o'g'illari sevib turmush qurganimizga. Qizg'ongan. Shunaqa ishlar bo'ldi-da, qizg'onish. Tushunarli. Va rahmatli bo'lib ketibdilar. Keyin yarashib olurmi deylam? Yo'q. Ungacha o'ylangan bo'lsa kerak. Boshqasini uylantirdi ikki marta. Ikki marta? Ikki martami? Qali ham yaxshi ko'radi sizni. Yo'q, yaxshi ko'rsa ikki marta uylanmasdilar. Yo'q, o'shaning uchun ikki marta uylangan, sizga o'xshata olmagan. Bittasi uylan. Voy, hozir men aniq aytib beraman. Bittasi aytib beradilar. Omirovich aytib bering. Bittasini opdi-de, o'xshamaysan. Birinchi xotiniga. İkincisine o'xshamaysan. Ha. 7 ta xotin opdi, o'xshamaysan. Shunaqa ham bo'la ekanmi? Bo'lgan vaqtda o'xshamaysan deb 7 ta oladim. O'xshamaysan derkan. Mana shu o'xshamaysan. O'zi odamga o'xshamayapti-ku. O'zi odamga o'xshamaydi demay. Mana xuddi buni yeri ham ikkitasi ham o'xshatmagan. Yo, noto'g'rimi? Yaxshi ko'radi hali ham. Umar opa, hattoki opa singillar bir-biriga o'xshamaydi-ku. Endi hattoki bu alohida-alohida insonlar qanaqa o'xshashi mumkin? O'xshamaysan deganda uni yurishiga, turishiga, qarashiga, mehriga, butun borligiga o'xsha. U yuzing o'xshamaydi degan ma'noda emas. O'sha erkak, o'sha erkak birinchi ayolidagi hislatni boshqa bironta ayollardan topamagan. Nargizaxon, mana ko'rdingizmi, sizni deb bular tortishib olib ketishyapti. Xo'sh, endi sizni o'zingizdan eshitadigan bo'lsak, asosiy demak, masala bu yerda muammo. Muammo tengsizlik. Shundaymi? Siz oddiyroq oiladan bo'lgansiz, bular esa boyroq. Ya'ni siz o'rtaqol, bular endi juda o'ziga to'q bo'lgani uchun, ha? Lekin bilasizmi, ko'pincha mana shunaqa siz bu dunyoni birinchi qurboni emassiz bu borada, va so'nggi emassiz-da endi. Shunday bir qizani bilaman, shunaqa bo'lsa ham hamma yog'ini olib ketganda, o'sha xonadonda keng gapiradigan bo'lib qolgan. Alam qilib men undan ham boy bo'lib ketdim deb. Keldi-ku nechtasi. Alam qilsin deb. Nargizaning qizi kamsuqimgina ekanda, kamtargina qiz ekan. Nega uy bekasiz?
Hozirgi kunda davlatda ishda ishlamayotganligim uchun uy bekasi degan ko'rsatma berdim, lekin qandolat mahsulotlarimni magazinlarga tarqatib chiqaman. O'tdi zakaz bo'yicha qabul qilishadi, buyurtma qilishadi. Demek uy bekasi emas, ishlaysiz. Xudoga shukr. Faqat davlatda ishda emas. Ha, endi hozir davlatda ishda ishlaydiganlar juda kam. Firma Endi bahona bo'lganda, taqdiri azal, Nargizjon. Shunaqa peshonada yozilgan ekanda. Mayli. Eng asosiysi, bilasizmi, hozir mana shu ro'za Ramazon kunlarida hozir sizdan ruhiyatingiz shunaqa xursand, nima uchun deng? Sizlarni ko'rib turganim uchun. Rahmat, bu ikkinchisi, lekin eng asosiysi shukrotganga o'xshaymi? Shukrotganga o'xshaysizmi? Birinchisi bilasizmi nima? Birinchisi, hozir mana shu har bitta tanamiz uchun ham javob beramiz-da u dunyoda. Inson o'zi uchun, ruhiyati uchun ham bayram qilishni, o'zi uchun ham yashay bilishni va baxtli bo'lishni eplash kerak-da. To'g'ri aytasiz. Nargizaxon, qanaqa qilib yetga kelib qoldingiz? Ko'rsatuvni har bir sonini kuzatib boraman. Baxtli bo'lganlarni ko'rdim. O'zim baxtim topish uchun harakat qilib ko'rdim. O'zingiz keldingizmi yoki kimdir sizga bora qol, Nargiza dedimi? Etmay qo'y qoling. Ayta qolingiz, shunga qiziqyapmiz. Onasi aytgan. Bir o'zim keldim lekin. O'zingiz keldingiz, to'g'ri qilibsiz. Onangiz bor degan. Tavakkal qildim. To'g'ri qilibsiz bora. Nihoyasi mendan buyon niyatim baxtli bo'lish. Shunga eng yaxshi ko'radigan ovqatingiz nima? Eng yaxshi ko'rgan ovqatim norin. O'zim yaxshi tayyorlayman. Bilmayapti. Suyuq quyug'i bilan. Yaxshi. Suyuq bilan. Xo'p, Nargizjon. Necha marotaba qaytdingiz yo'lingizdan? Kiyinasiz, qaytasiz, keyin bormayman. Hozir ham qaytib ketyapti o'zi. Chunki bizda og'riyat kuchli, keyin rosa ham hayajonlandim. Qo'shnilar, qarindoshlar nima deb o'ylaysiz? Ish bo'lyapti bu yerda. Menga qarang. Endi kuyov qidirib kelgandek bo'lib qolding. Birovni erini tortib olayotganingiz yo'q. Ikkinchi xotin bo'lib birovni oilasini buzayotganingiz yo'q. Ko'cha-ko'yda ko'ringan erkak bilan yurib ketayotganingiz yo'q. Mustahkam oila bo'lsin, farzandimga ota bo'lsin deb shetga pushti halolingizni, halol qarang so'zni, halollik qidirib keldingiz. Nimasi uyat? Bu masalani bitta tomonim. Ikkinchi tomonim, qarang. Mana shu tarozining ikkita posangisida bittasiga hozir oriyatni qo'yamiz, bittasiga baxtni qo'yamiz. Bu kim uchun? Bu kim uchun? Mayli, keling, hozir siz oriyatli degan uchun aytdim. Endi shu andisha deymiz-da, bu ko'pincha andisha ham deyishadi, mayli endi. Bu endi kimdan oriyatli andisha qilib hoz kelmayapti? Mana televideniyada ko'rishsa, qarindoshlar, tanishlar, ota-onalar, shunaqa odam uyalardi. Nimadan uyalardi? Ana qarang. Men deb o'tirdim, berar ekan. Mayli. Xo'p. Qudandilar bormi sizlarda? Bor. Bora? Qo'ni qo'shnilar bormi? Qo'ni qo'shnilar bor. Qarindoshlar ko'p. Birontasi sizga shu paytgacha sen turmushga chiqqin, bunday yurmagin dedimi? Aytdi degan bo'lsa kim aytdi? Aytishgan, lekin qizimni ko'zim qiymasdan qanaqa ota uchrar ekan deb shu paytgacha turmush qurishga harakat qilmadim. Xo'p, aytgan bo'lsa kim gapiradi sizni? Sizni hech kim gapirmaydi, o'ylab ko'rsam olar ekan-ku, baxtli bo'lib ketishingiz. To'g'ri, o'ylab ko'rsam oila qurish kerak ekan, qizimga ota bo'laman deysiz, unda andisha qilaman, bunda qilaman, nasa qilaman deysiz. Endi Nargizjon, odamni qo'rqitasiz. Xafa bo'lmaysiz, qarang. Mayli. Bu ikkita mani firma davlatlarim, shu men shu ekspertiza qilayotgan paytda ilhom jo'shib ketadi bularni. Boshqa paytda ha desam savolim yo'q deb turadi o'zi. Lekin mana shunday paytlarda jo'shib kelishadi. Bilasizmi, yaxshi qiz kelsa-chi, bular ham shu ilhomi kelib ketadi-da. Takrorlayman. Bu baxt, bu andisha. Xo'sh, ikkalasi ham o'zim uchun ekan. Ikkalasi ham o'zingiz uchun. Endi qarang. Baxtim bo'lish kerak meni ham. Oilam bo'lish kerak. Ana, qizimga ota kerak. Ana. Har bir ayol baxtli bo'lishga haqli, shuning uchun ham sizlarga o'xshash havas qilaman. Sizlarga o'xshab yurish orzu qilaman. Ana, qizim, ko'rdingizmi? Yetasiz, xudo xolasi orzusi. Rahmat aytganingiz kelsin. Qarang, bitta narsada hozirgina o'sha mana shu narsani yana ushlab turaman. Qarang, bu baxt, bu andisha. Ikkalasi aslida bir-birisiz yashay olmaydi. To'g'ri. Andishali odamda baxt bo'ladi. Andishasiz odamda baxt ham bo'lmaydi, oila ham bo'lmaydi, qizim. To'g'ri. Endi qarang, siz baxtsiz bo'lsangiz ham shu xalq gapiradi, baxtli bo'lsangiz ham gapiradi. Mentalitet, baxt,
Bular kim uchun o'ylab topilgan narsalar? Inson uchunmi? Inson uchun. Xo'p, nega endi bu narsalar insondan ustun bo'lishi kerak? Bu narsalarni ham o'ylab topgan kim? Inson. Insonni o'zi. To'g'ri qilgansiz kerak. Va Nargizani hayoti bugun boshqa burchaklarda jimgina qolib ketgan qizlarimiz uchun ham ibrat bo'lsin. Endi nima qilaman? Va endi xafa bo'lmanglar-ku, menga qanchalab telefon qo'ng'iroq qilasizlar, Muhabbatxonni bizaga emas-da, siz kimsiz? O'zingizga savol berib ko'rganmisiz, bizaga emas-da deyshadi. Siz kimsiz? Siz ham bizga o'xshagan insonsiz. Endi Nargizaxonni taqdiridan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, mana shu gaplar hozir yog'ilib ketdi Nargizjon. Sizga o'xshagan qizlar andisha qilib, nima bo'ladi borsam deb yorarga o'ylamasdan kelaveringlar. Halol insonlar xalqni ko'ziga tik qaray oladiganlar uchun bu maskan, bu minbar. Netdan baxtingizni topasiz. Bormi dugonalaringiz? Dugonalarim bor. Endi bor, nima deysiz ularga? Ayting qani. O'zim baxtim ochilib ketsa ularga ham tavsiya qilaman. Ana gap. Bo'ldi, mani savolim yo'q. Bormi savol? Endi yo'q. Hozir ifobingiz kelib, meni so'zlarimni bo'lib, savol berayotgandingiz-ku. Men gapirgan gapidan keyin savol kelib qoldi. Ha. Omina opa, sizdachi? Endi men shu qizga baxt tilayman. Ha. Xudoyo xudovonda shunga o'xshagan qizlarni hammasi shetga kelib, o'zini ikkinchi tomonini topib ketsin u, qo'ni qo'shni yo boshqa qo'l bilan mamdaqi ko'rsatadiganlar barmog'ini tishlab o'tursin. Husanjon, mikrofon olib bitta savol beringki. Necha farzandim bor dedingiz? Farzandim bitta qiz. 11 yoshda. Gapingizga qaraganda yuragi toza qiz ekansiz-da. Yuragi toza. Yuragi toza ekan. To'g'ri. Sezdi, ko'rdi. To'g'rini gapiryapsiz, sizlar turliqda aytyapsiz. Yuragi toza qiz ekansiz degin. Turliqda gapiryapsiz. Menga shunaqa qizlar yoqadi. To'g'ri gapiradiganlar. Yashang. Yolg'on ishlatmadi, hammasi borini etdi. Baraka toping qiz. Xo'sh. Diniy savol yo'qmi? Savolimiz yo'q. Bormi? Savolimiz yo'q. Akamga qo'shilami? Ha, yaxshi. Haqiqiy musulmonning ishini qildi. Ha. Qo'shiladigan yigit-da. Yo'q, Husan savol berib turgan paytda Deniz jim o'tirish kerak-da endi. Ha, akamga qo'shilaman. Akalik yashang. Yaxshi bolalarning farzandi ekan. Xo'sh. Husanjon, yana bitta savol bering. Narizaxon qayerga turmushga chiqqingiz keladi? Qaysi viloyatga? Allohim taqdir qilgan bo'lsa, viloyatgami, shaharmi, unisini farqi yo'q. Qatta bo'lsa ham baxtimni topib, shu qizimga mehribon ota bo'lib, o'zimga vafodor yor bo'lsa, baxtim topsam bo'ldi. O'zim o'rgilay. Jonim qizim. Yashay. Nargizaxonga o'xshagan qizlar kelsa, mening dilim yayraydi, Omina opa. Ma'lum. Va bu tur rejissyorlik pultida o'tirganlarni ham hammasi hozir butun ijodiy guruhimiz juda yaxshi qiz ekan degan bahoni berishyapti Nargiza. Biz sizni yaxshi ko'rib qoldik, singlim. Va siz yor-yor dasturining qiziga aylandingiz endi. Xudo xohlasa mana bu 11 yosh qizingiz ham bizni nevarachamiz. Hozircha javob sizga, hozircha. Biletidan ajoyib tekstil mahsulotlari va albatta OMS'dan ham ajoyib bo'lgan jihozlari Nargizaxonga. Yayrab-yayrab bizni eslab-eslab maza qilib ishlating, xo'pmi? Sog' bo'ling, uzoqqa ketmay turasiz. Dasturimiz davom etadi. Mana shunday qizlar kelgan paytda go'jangalarimiz ham hattoki yayrab ketadi, ishoning. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Jo'rayeva Gulnozaxon 1997-yil 25 yoshda Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidan turmushga chiqmagan, hozirgi kunda xususiy qandolatchilik mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi korxonada qadoqlovchi bo'lib ishlaydi. Hech narsangiz yo'qligida sabringiz, hamma narsangiz borligida xulqingiz bilinadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak umr yo'ldoshi, oila parvar, bolajon, turmush o'rtog'ini hurmat qiladigan mard erkak bo'lishini xohlaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Gulnozaxon Toshkent viloyatini? Qo'ychirchiq tumanidan. Qo'ychirchiqdan. Kim bilan keldingiz? Oyimlar bilan. Oyingiz bilan? Oyingiz chiqmadilar? Yo'q, chiqmaydilar. Uyalayaptilar. Mayli, onangizni shu jarohatlarga ham rahmat aytamiz. Shu yergacha olib kelgan onaga ham biz rahmat aytamiz. Mayli. Nima bo'lganda ham bu o'zini dunyoqarashi shuncha gapdan keyin ham uydagilardan kim qarshi bo'ldi? Onangiz birga kelsa, kim tog'amlarini
ko'rsatuvga chiqma deb mahalladagilar gapirishadi. Endi mahalladagilar o'zi sizga hozirgacha yordam bermagandan keyin bundan buyog'iga jim turishsin. Xo'pmi qizim? Gulnozaxon. Qachonki mahallani avomin opa o'zi kelib, darob bu narsaga bosh bo'lib uzatsa boshqa gap edi. Tog'alar ham To'xtamurod aka. Shu masalan, bizning qizlarimiz 20 dan kirgandan keyin tog'alari bo'ling deb turishadi. Shoshtiradi. Bo'ling deydi. Voy, nima qilyapsizlar deydi. Qaqa qarayapsizlar deydi. Tog'a xafa bo'lish kerak emas, tog'a jonisi xafa bo'lmang. Bu yomon ish qilgan yo'q. Xudo xolasa baxti ochiladi. Yaxshi joyga turmushga chiqsa, opangizmi, singlingizmi bilmayman, uni ham urushmang. Baxt izlab kelishga hammaning haqqi bor. Bularni bu buning shaxsiy huquqi. İnsanı uzun şahsi hukuku buradı. Bunu vakti buluşge hemen hakkı var. Bu neyken konu koşuluyor. Cüde kub biz müracaat kılalımız konu koşuluyor. Uzaylarını boş ilege hiç nasıl düşmesin. Kızınızı uzatkansız, yok uzatmagansız. Oğluyuzu uylantırgansız, yok uylantırmagansız. Ertege kayıtıp gelişi var, başkası var, navarayız var. Oy, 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 oy. Bu tilge ihtiyat bolin. Bura onu g'ibat qilishdan nari bo'ling chunki hammasi qaytadi de. Ana qarang. Men dastur boshida keltirgan o'sha falsafiy gaplarim yodingizdami? Yodim. Biz bu yorug' olamga birovni g'ibat qilish uchun yoki hayotini muhokama qilish uchun kelmaganmiz. Bu azizjon insonga imtihon uchun berilgan. Chiroyli yashab o'tish kerak degan gaplarim bejizga emas, azizlar. Birovni hayotini muhokama qilgandan ko'ra unga yordam berishni payda bo'ling. Xo'p, Gulnoza nimalarni orzu qilasiz? Qandolatchi ekansiz o'zingiz. Hayotda bir orzularingiz bormi qizim? Qandolatdan tashqari to'g'ri savol beryapti. To'quvchilik. To'quvchilik. Yana? Shu. To'quvchilik to'qiysizmi bir narsa? Nimalarni orzulab yashaysiz? Masalan. Mana masalan men hozir xudo xohlasa mana orzuyim sizga tushuntiraman. Yaxshi yana bitta kelin qilishim kerak, xudo xohlasa. Kitoblarim yana hali chiqishi kerak. Jurnalistika sohasida qilinadigan ishlarim bor hali. Sizningchi? O'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz bormi? Endi turmushga chiqib baxtli bo'lish. Turmushga chiqib baxtli bo'lish. Bitta oilani gullatib baxtli bo'lish, ha qizim? Ha, yaxshi. O'qishni tugatganmisiz u buni? Nimani tugatdingiz? 10 sinfgacha o'qiganman. Bo'ldi, boshqa o'qimadingiz? Yo'q, o'qimadim, undan keyin mana Muhabbat Facebooker savol bermadi. Nimani xohlaysiz deganda, masalan, ich-ichingizdan o'qishni xohlagan bo'lishingiz mumkin. Ha? Bitta kasbga ega bo'lishni xohlagan bo'lishingiz mumkin. Endi mablag' yetmadi shunga. Mablag' yetmadi. Mablag' yetmadi, o'qishga kirish uchun mablag' kerakmi? Yo'q, endi sal kontraktni kontraktga. Intilib ko'rish kerak edi, balki byudjet bo'lib ketarmidi. Endi oilaviy sharoit bunga oilaviy sharoit to'g'ri. Qo'llaringizdan juda mehnatkash qizga o'xshaysiz. Oilada qandalatchidan tashqari nima ishlar qilasiz? Hovli joymi? Endi ro'zg'orda o'bini qilasiz. Ikkalasiz. O'z sovchilar kelyaptimi 25 yoshgacha? Ani yoshgina qizsiz-ku. Keldi. Keldimi? Nimasi yoqmadi? Oilaviy sharoit to'g'ri kelmadi. Oilaviy sharoit to'g'ri kelmadi? Masalan. Endi biz o'zimizniki to'g'ri kelmadi. Oilada nechtasizlar? 3ta. 2 qiz, 1 o'g'il. 2 qiz, 1 o'g'il. Opachami? Turmushga chiqqanmi opangiz? Yo'q, singlim bor. Singlingiz. Eng kattasizmisiz? Ha. Endi katta turmushga chiqsa, keyin boshqalarga yo'l ochiladi, to'g'rimi? Ota bormilar? Yo'q. Ha, shu ota bo'lmagandan keyin tog'alar opaga xo'jayinchilik qila boshlaydi-da, Amin opa. Endi yordam berib, yaxshilik qilsa-ku, yaxshi. Achinib, jiyanlariga boshqa qilsa yaxshi. Lekin ayrimlari bor, endi juda xo'jayinchilik qilib yuboradi-da. Hattoki xotiniga qilmaganlarni ham opasiga qilib yuboradi-da. Shunaqa tog'alar ham bor endi. Endi men sizlikini aytmoqchi emasman. Umuman. Ota vafot etganmi? Yo, ajrashib ketishgan. Savol bormi, Deniz? Farg'onagami, Andijonmi? Yo, Toshkent viloyati biz. Toshkent viloyati. Nega endi? Toshkent viloyatida yashayman. Farg'onaga borish niyatingiz yo'qmi? O'ylanmagan bo'lsa dedim. O'ylanmagan bo'lsa? Endi bir yoshda hali 25 yosh. Mayli, endi bu Gulnozani albatta orzulari. Hali 25 yoshli qiz orzu qilsa bo'ladi va albatta hammasi ilohim ijobat bo'lsin. Xo'p, Gulnozaxonga bo'lmasam bilita mahsulotlarini taqdim etamiz. Va albatta OMS'dan ham oshxona jihozlarini yayrab-yayrab bizni eslab-eslab maza qilib ishlating, xo'pmi? Sog' bo'ling qizim, omon bo'ling. Sog'ayizga bizning nomimizdan salomlar etib qo'ying.
Doktor Murat aka, nima gaplasiz tomonda? Bizda nima gaplar bolalar? Deniz boy, jamta ma'qul bo'ldimi? Ha? Nargiz xon. Nargiza 38 yoshli, ha? Xo'p. Husanjon. Men birinchi setdim. Birinchi qiz-a? Nargiza. Ha-ha, ikkalasi bittasiga oshiq bo'pti-da. Endi nima deymiz? Lekin barib Nargiza xonni chaqirib hozir suhbat qilganimiz ma'qulroq nazarimda. Eng asosiy yaxshi yo'li shu. Hozir chunki ikkalasini bejanjal, ikkalasini dilini og'ritgim yo'q. Nargiza xon, keling qizim bu yoqqa. Nargiza xon, eshitaman. Yana sizni ko'rgimiz keldi endi. Maylimi? Mayli, rahmat. Yaxshi insonlarning suhbatdan hech ham bir to'ymaysiz-ku inson, ha? Soatlab gapirib o'tsam nima haqida gapirganini o'zi bilmaydi. Lekin bir-birini mehridan to'ymaydi-da. Xo'sh. Nargizaxon, sizga bir emas, endi ikkita ham sovchi. Ikkita yigitimizga ham yoqibsiz bo'lin. Endi biz majburmiz so'rashga. Sizga sizni ko'nglingizni. Masalan, Toshkent viloyatidan boshqa viloyatga borasizmi deb bo'ya so'radik. Masalan, Farg'onaga bo'lsa ham boraverasizmi? Ota-onamdan uzoqda bo'lish xohlamayman deydi. Iloji bo'lsa Toshkent viloyatidan bo'lsin. Iloji bo'lsa mayli. Yo'q, Toshkent shahri. Qibray bilan Quyichirchiq yaqinda. Quyichirchiq yaqin. Xo'p, bo'lmasam Denisga biz javob berib turamiz. Denis, to'xta bir taka marhamat. Denisbekka bo'lmasam biletdan taqdim eting. Men ham biletdan. Bilet tekstil mahsulotlari 1 yillik kafolati bilan va albatta omiz oshxonadan. Oshxona jihozlari ham. Oshxona jihozlari. Tagiga olmaydi, oldirmaydi. Juda chiroyli xizmat qiladi sizga. Sog' bo'ling Deniz, omon bo'ling. Rahmat sizlarga. Xo'p. Endi ochiq sizdan so'rayman, masalan, mana qizimdan. Husanjon 32 yoshda. Siz 38 yoshda. Men o'zim gapirib qo'ya qoling. Ayting. Ilojiz bo'lsa, mendan bir 8-10 yoshlar katta bo'lsalar hurmat qilardim. Mamalat. Shunga teng-tengi bilan ular hali yosh ekanlar. Qizlarni olishga haqlilar. Yosh qizlar ham ko'p, tenglari bordir. Baxtlarini bersin. O'zimdan shu kattaroq yosh bo'lganda ham hurmat ham qilaman. Ham bo'yinasiz. Unga fikrimiz ham almashimiz yaxshi bo'ladi. Shunga xafa bo'lmasalar agar. Yo'q, Husanjon xafa bo'lmaysiz. 6 yosh farq ekanlar-da, shunga uzrimni so'ramoqchi edim. Xudo xolisa ularga ham yaxshidan ato qilsin. Yaxshi qizlardan nasib qilsin. O'zimdan shu kamida bir 6-7 yosh kattaroq bo'lsa, shunda hurmat qilaman. Xafa bo'lmaysiz. Husanjon nima bo'ldi? Kelishib oldik bo'ldi. Chiqqan zo'xatingiz bilgandim men. Nima bo'lganda ham ko'ngilsizlaniki, Nargizjon. Sog' bo'ling. Qo'rqib so'b. Mayli. Sonboy 32 yosh. Bu masalan bola yaxshi, lekin 6 yosh kattasan. Ertaga Hasan ham gapiradi, boshqasi ham gapiradi, ne o'zingdan kattani ovoz. Gapirmaydi. Gapirmaydi. Meni gapirmaydi. Gapirmaydi. Turibdan. Birisi yaxshi qizdi. Yaxshi yaxshi. Men siz tomondaman. Menga qarang. Hali ham bo'lsa gaplashing. Ko'ynini ololsangiz. Misol uchun. Nash buni oilasi yaxshi. Oilasi yaxshi, o'zi yaxshi, tarbiyali. Bitta bolasini bola deb ketsangiz bo'ldi bunga 11 yasharini. U masalan yoshini farqi yo'q nazarimda-da. To'g'risini aytayapman, 6 yosh katta mana. Qanaqa chiroyli muhabbat bilan yashashadi. Husanjon. Sog' bo'ling, ukajonim, yaxshi bo'ling. Hali ham o'sha gapda biz Omina opam ikkalamiz bitta gapda biz. Berita tekstil mahsulotlari yana. Tekstil mahsulotlari. Husanjonga va albatta OMS oshxona jihozlari ham. Mana Husanboyga. Husanboyga. Sog' bo'ling Husanboy. Barakalla. Omon bo'ling. Azizlar, bizda bugun mana shunaqangi hangomalar edi. Bugun biz to'rtta taqdirni ko'rdik. Xo'sh, qadrli muxlis, siz nima deysiz? Bugungi mana shu studiyamizdagi holatga siz qanday qaraysiz? Marhamat, bizni Instagram sahifamizga va albatta Telegram botimizga o'z fikrlaringizni qoldirasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Endi esa xayrlashamiz, undan oldin esa men mamnuniyat bilan hamkorlarimizni yana bir marotaba eslatib o'taman. Demak, Birita tekstil mahsulotlariga, OMS oshxona jihozlariga va albatta Valida liboslar do'koniga va bugungi ko'rinish uchun Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va xulosa bilan xayr. Xulosa endi ikkita yigitimizga o'xshaydigan narsani ham o'xshatmay qo'ya qoldik bittasiga ayniqsa, lekin Nargiza qiz menga juda yoqdi.
Ben bu kızımız Gülnaz'a hali kiçkine. Yani 25 yaşta. Baktın. Nergiz'e güde adaştı uşa oylası. Eriyem adaştı, kaynanasıyam rahmetli Joy Cennet'te bulsun adaştı. Şunday kızı bilmegen insan iki mertte uylanıp da başkasını yam bilmiydi. Baktı diliyim. Ben her zaman elden içine kalı iki geldim, ben yoktu. Ben açındım ben şeyden iki getirdiz o. Ben hazır, Nergiz'i hop dikendim, Nergiz'i açıngen buladım. Azizler, kim kimge açını yaptı, ben neme sebepten, bana bu bir madavlatlarım kalpleri kuftan bop gitti. Neme bölgen deyem, dastur boşdaki uşa gap. Azizler, biz hiç kimni bir günahlarını boynumuzga alış uçun, gıybat kılıp birovni uzumuzga dozaklarını satıp alış uçun bu yorug' olamga kelmaganmiz. Keling, hamma baxtli bo'lsin. Hamma ko'ngli yarimlarni, ilohim ko'ngli butun bo'lsin. Yolg'iz yashash, yana bir marotaba aytamiz, hammangiz bilgan o'sha aqida. Bu faqat Allohga xos. Baxtli bo'lishga, baxtni har qanday vaziyatda ham izlashga hammani har qanday yoshda haqqi bor. Chunki hayot kimga berdi gulu, kimgadir xazon. Kimga shodlik berdi, kimgadir armon. Yaratgan nigohi taqdirning yo'li. Bu sening yo'lingdir. Seniki inson, ko'pki emas. Ertangi didor qadar aman bo'ling. Sağ bo'linglar. Salomat bo'linglar. Didorlashamiz.